Banda Alloh tomonga bir qadam bossa, Allohning valiylari qatorida bo'lishini xohlasa, farzni bajarsa, naflni bajarsa, Robbisi qanaqa xursand bo'ladi bilasizmi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Imom Muslimning sahihlarida ushbu hadisni keltiradilar. Lallohi ashaddu farahan bi tawbati abdihi hina yatub ilayhi min ahadikum kana ala rohilatihi bi ardi fulan. Alloh bir bandasi tavba qilganda shunaqa xursand bo'ladiki, qanday xursand bo'ladi? Rasululloh aytibdilar, sizlardan bir kishi safarga chiqdi. Tuyasini ustiga hamma ozuqasi, suvi, hamma tadorigini uylab olgan. Sahroda ketayotganda tuyasi qochib ketdi. Quvdi yetolmadi. Hech narsa yo'q. Sahroda o'rtasida. Endi nimani kutish qoldi xolos? O'lishi. Hali odam o'tirdi, uxlab qoldi. Uyg'onsa tuyasi ustida turibdi. Shart turib ushlaydi tuyani. Buni xursandchiligi qanaqa bo'ladi? Alloh bandasi tavba qilganda shu qadar xursand bo'ladiki, sizlardan biringizning minib turgan tuyasi cho'l yerda qo'lidan chiqib qochsa, taomi va ichimligi tuyasida bo'lsa,